Ekanlar Daewoo Lacettilardan, Daewoo Lacettilardan anaqa pultlari bor. Lacettilarda заводской pulti bor. Ishlamay qolsa, nima qilsanglar ham, motorchilar qo'ysanglar ham, eshiklarga замок lar qo'ysanglar ham ishlamasa, mana yonboshdan, mana yopiq turadi, mana bu yonboshda центр замок relesi bo'ladi. Центр замок rele, bu narsa kuyib qoladi. Mana, xudo xohlasa, bunga yechim bor. Anaqa хитойский Matizlarga, Getzlarga qo'yilayotgan to'rttalik komplekt ichidan chiqadigan rele bor. Shuni qo'yasizlar, birga bir ishlaydi. Xudo xohlasa, o'zinikidan ham мощный ishlaydi. Bemalol ishlashini ko'rsanglar bo'ladi. Yopilishi, ochilishi, yopilishi, ochilishi. Мощный ishlaydi. O'zini центр замок ga ham ishlayveradi.